Assalomu alaykum obunachilar, qadrli yurtdoshlar. Mana bu yig'ilishlarim Shahrixon tumaniga keldi. Shahrixon tumaniga yetib kelishi dostavkasi bilan 830 so'm bo'lyapti. Shunaqa atrofda telefon qilib urasizlar, kelishamiz joyiga qarab. Kimga Shahrixon atrofida ish kerak bo'lsa, kelib ko'rishlari mumkin. Manzilini aytamiz, telefon nomerlarini beramiz. Ishlarimiz mana yaqindagi holatlari. Shor 10% 20% chiqishi mumkin, xudo xolasa. Sifatlari yaxshi, holatlari. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Ishlarimiz holatlari. Na urilgan joylaridan.